Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Selefiler kim degen savol beribdiler. Selefiler bu yangi çıkan istilahlardan. Mano kadim, istilah yangi. Yani selefilik manası kadimden ulamalar bunu işletip gelişken. Mesela İbn Hacer rahimahullah kitaplarında Fathul Bari'de kub, tarikatü selef de zikir kıladı. İmam Nevavi, tarikatü selef, selefler yol edip zikir kıladı. Bu kadimden bor ahli sunna vel jamoa ulamolarida. Salaflar deganda asl salaf o'tmish degani. Bu bizning o'tmishimizdagi zotlarga ergashuvchilar deyiladi. Salaflar shu aslida. Ularki Rasululloh, sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar. Mana bu 3 asr. Rasululloh bu 3 asrda xayrul quruni qarni thumma alladin yalunahum thumma alladin yalunahum. Zamonlarning yaxshisi mening zamonim, keyin undan keladiganlar, keyin undan keyin keladiganlar deb zikr qilganlar. Salaflar biz mana shu zamondagi sahoba va tobiinlar, tabi'a tobiinlarga ergashuvchilarmiz degan toifa. Lekin hamma toifa singari bu toifa ham shu da'vo bilan, shu nom bilan ma'no mohiyatini yo'qotib, mutlaqo salafiylar e'tiqodlaridan chiqib ketgan toifalarga o'xshab qoldi hozirgi kunda. Shuning uchun bu istilohlarda hammasi asli bekor. Men paloniman, men paloniman degan gaplar. Hech sahobalar o'zlarini bir paronimiz degan nomni qo'yolmas edilar. Biz musulmonmiz, ahli sunna va jamoa yo'lidagi. Masalan, Alloh taolo payg'ambari va mu'minlarga buyurdi Ibrohim alayhisalomga ergashishlikni. Summa ohayna ilayka an ittabi' millati Ibrohima hanifa. Biz sizga vahiy qildik millati Ibrohimga hanif dinga ergashing deb. Endi Alloh buyurdi mana. Mu'minlarga ham xuddi shunday buyurdi. Qodikanalakum usvatun hasanatun fi Ibrohima vallazina ma'a. Alloh taolo oyatda aytgandek, sizlarga ham o'rnak bor Ibrohim va kishiga birga iymon keltirgan kishilarda dedi. Lekin shunda na payg'ambarimiz, na sahobalar birortasi kelib, endi biz Ibrohimiymiz demadi hech kim. Yoki biz hanifiymiz, Alloh buyuryapti shunga, demadi. Yoki Ibrohim alayhissalom sahobalarga Rasulullohga nisbatan salaf edi, ya'ni o'tmishidagi zot edi. Biz salafiymiz desa bo'lardi, lekin shunday demadi. Shuning uchun bu bildiradiki, bu istilohlar o'zi bekor. Alloh oyatda aytgandek, mu'minmisan, musulmonmisan, va'tasimu bihablillahi jami'a. Hammalaring Allohning arqomini mustahkam tutinglar degan. Modomiki e'tiqodda birmisizlar, men paloniman, paloniman degan gap yo'q. Hamma istilohni yig'ishtirib qo'yiladi, Allohni dinidagi mu'min musulmon arsinol jamoadagi odamman deyiladi. E'tiqodda muxoliflik bo'lsa to'g'ri, uni o'sha paloniy deb nomlaysiz uni. Chunki uni e'tiqodi o'sha. Shuning uchun kim agar hozir ahli sunna va jamoa yo'lidaman desa, hech bir salafiylik degan yo'ldaman deyishligiga hojat yo'q. Hanafiyman, Maturidiyman, Ash'ariyman, boshqaman deyishligiga hech qanday hojat yo'q agar haqiqatda sahobalarga ergashaman desa. Bu salafiylik istilohi buzilib ketdi hozirgi kunda. Salafiyimizni o'zini murji'alar da'vo qilyapti, salafiyimizni o'zini xavorijlar ham da'vo qilyapti. Ana shuning uchun bu istilohlarni tashlash kerak. Imom Ahmad aytganlaridek, har qanday istiloh ahli sunna va jamoa yo'l emas. Kim paloniyman deb chiqdimi, bir o'ring u ahli sunna yo'lda emas. Vallohu a'lam.